Turkiyada yuz bergan va minglab tinch aholining hayotiga zomin bo'lgan tabiiy ofat ko'plab mamlakatlarni ko'plab narsalar borasida o'ylab ko'rishga majbur qildi. Dunyo bo'ylab tarqalib ketgan videolarda biz zilzila paytida va undan keyin ham binolar o'yinchoqlar kabi qulab tushganini ko'rdik. Savol tug'ilmoqda. Mamlakatimizdagi binolarning ahvoli qanday? Ular seismologik vaziyatlarda standartlarga javob beradimi? Shu va boshqa ko'plab savollarga Qurilish vazirligi vakillari javob berdi. Umuman olganda matbuot anjumaniga yig'ilgan jurnalistlarni bir narsa qiziqtirdi. Binolarimiz kuchli zilzilalarga bardosh bera oladimi? Davlat tomonidan bunga kafolatlar bormi? Inshootlarni loyihalash jarayoni qanday amalga oshiriladi va zilzila bardoshlik standartlari uchun kim javobgar? Bu yerda inson omili, inson faktori bor. Men 36 million odamni quvvatlagan ishi uchun sizga garantiya bera olmayman. Men sizga garantiyani davlat tarafidan o'rnatilgan nazorat, joriy qilingan tartib-qoida va standartlar haqida kafolat bera olaman. Ikkinchi nazoratchi loyiha muallifi, uchinchisi obyektning pudratchisi. Yakuniy nazoratni esa va nihoyat davlat organi, ya'ni Davlat arxitektura va qurilish nazorat inspeksiyasi amalga oshiradi. Barchaga ma'lum, hamma narsalarning xizmat qilish muddati bo'ladi. Binolar ham bu borada aniq bir chegaraga ega. Demak, ko'p qavatli turar joy binolarimiz asosan 70-80 yil atrofida. Agar 70-80 yildan keyin o'sha hududda qanaqadir boshqa turdagi davlat miqyosidagi obyekt tushmaydigan bo'lsa, u yanagi texnik ko'rikdan o'tkaziladi. Buni turg'unlik ustuvorligiga, seismik ustuvorligiga baho beriladi. Yana ta'mirlanib, keyingi eksploatatsiya muddatiga qadar uzaytiriladi. Tadbir davomida shuningdek mamlakatimizdagi umumiy seismik holat haqida so'z bordi. Yaqin orada kuchli zilzilalar kutiladimi degan savolga ham javob oldik. Favqulodda vaziyatlar vazirligi Respublika seismik monitoring markazi hamda seismologiya instituti olimlari bilan birga har payshanba kuni O'zbekiston hududining seismik holati o'rganilib chiqadi. Bu kompleks haligi seismik prognostik punktlar ma'lumotlariga asosan oxirgi olingan ma'lumotlarga ko'ra shu O'zbekiston hududida kuchli zilzila kutilmayotganligi ta'kidlangan.